Eng kerakli narsa shu-ku. Xo'p, endi o'lib qolmasligimiz kerak biz hozir. Bu olmos, olmos do'stlar, olmos topdik. Ikkita ekan. To'xta, stop. Hozir bizga tuzoq qo'yishibdi. Bizga tuzoq qo'yishibdi ular. Bizning IQ'miz baland. Bizning IQ'miz baland. Obunachilar endi olsak bo'ladi. Nechta? Nechta? Nechta bilan? 6 ta olmos, naq 6 ta. What the fuck? Hammaga salom, sizlar bilan men Mustafa Minecraft. Bugungi videomizda biz sizlar bilan survivalimizning ikkinchi kunini olamiz. Do'stlar, oddiy survival emas, albatta oroldagi survival. Xo'p, oldingi videoda biz mashincha resurslar to'plaganmiz, albatta chiroyli qilib. Bugungi videoda xudo xohlasa uy yoki qandaydir olmos topishga harakat qilamiz. Albatta video boshlanishidan oldin like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz boshladik unda, xo'p. Bizga уже mana bunaqa kir yasasak bo'ladi-da, уже hozir bizda nima bor? 3 ta anaqa bor. 3 ta temir topganmiz. 3 ta temirga biz kirka olamiz. Bizga kirka juda ham kerak bo'ladi. Shuning uchun kirka olamiz do'stlar. Xo'p, endi bizda 22 ta ko'mir bor ekan, sandig'imizda hech balo yo'q. Xo'p. Daraxt, xo'p, biz endi biz otlandik endi anaqa topishga, nima edi, olmos topishga yoki qandaydir. Voy, tushib ketdi. Sekin qilamiz endi. Как раз mayli, xo'p, bizda fakel ham bor. Xudo xohlasa bu fakelni ham ishlatamiz. Buni hozir mana qilib qo'yishim kerak, yo'q, qilib qo'yishim kerak. Yo'q, hammasi bunaqa ruh, mayli. Ko'mir olamiz, ko'mir kerak, mayli. Do'stlar, videoga like bosib qo'yinglar. Keyingi qismi уже chiqadi, keyingi qismi chiqadi. Aktiv kuchaytirishlar chiqadi keyingi qismi. Vaqt bo'lsa chiqaraman do'stlar. O'zi bitta video zo'rg'a tayyorlanman, vaqtimga qarab do'stlar. 1-2 kunda chiqib qoladi u ham. Albatta aktiv kuchaytirasizlar. O, mana do'stlar, biz temir topdik. Stop, buni fast qilib, mana buni qo'yilgan yoqib. Endi first normal endi yoqamiz. Oh, do'stlar, ya'ni temir topdik men birinchi marta. Hop. Do'stlar, albatta bu oddiy survival emas, oroldagi survival. Hop, bu yerda yana nima bor ekan? Hop, 9 ta temir, yaxshi. Oh, yana temir topdim. 13, 14 ta bo'ladi, 15 ta temir bo'ladi do'stlar shu bilan. Bu degani yaxshi degani. Hozir davom etamiz. Stop, yana temir. A, yo'q, bu oltin, oltin topdik. Oltin ham yaxshi olamiz. Oh my god. Do'stlar, bitta ikkinchi kanalim ham bor do'stlar. Mana shu ikkinchi kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Kanalning silkasi описаниеda bo'ladi. Oy, yana topdim. Yaxshi, yaxshi anaqa ekan, lekin yaxshi orol ekan. Bugun omadim keldi juda. Stop. Zombilar chiqib qolmasa bo'pti endi. Bekor aytdim, zombilar hozir chiqib qolishi mumkin. U ana lazurit, bu ham kerakli narsa. Lekin qoyil, shuncha narsa topdim. Voy, bile. Zo'r do'stlar. 51 ta lapis, 10 ta temir. 19 ta temir topdik. O, yana ko'rmay qolman. 21, 22, 23 ta bo'ladi, 24 ta, 25 ta. Voshi ko'p u. Voy, bular 20. 29 ta temir hozircha. Yana oltin topdik, yaxshi. Yo'limizda davom etamiz. Lava. Xudoga shukr, lava topdik. Bu degani olmos bor degani. Bu temir bor ekan. Bu temir qanday qilib olamiz? Yo'q, what? Eng kerakli narsa shu-ku. Xo'p, endi o'lib qolmasligimiz kerak biz hozir. Bu olmos, olmos do'stlar, olmos topdik. Kichik ekan. To'xta, stop. Hozir bizga tuzoq qo'yishibdi. Bizga tuzoq qo'yishibdi ular. Bizning IQ'miz baland. Bizning IQ'miz baland. Obunachilar endi olsak bo'ladi. Nechta? Nechta? Nechta bilan? 6 ta olmos, naq 6 ta. What the fuck? Do'stlar, like bosib qo'yinglar. Naryoqda уже temir ham bor, hop. What? Va o'lib qoldik. Mayli. Zato biz olmos topdik. Qaranglar, shuncha narsa topdik. What the fuck? Olmosga bilasizlarmi nimasi bo'ladi? Olmos. Mana diamond sword. Biz nima yasaymiz olmosda? Olmos hozircha turib tursinmikin, a? Olmos hozircha turib tursin. Oh, biz olmos topdik. Yes. Do'stlar, shuning uchun ham like bosib qo'yinglar. Endi hozircha mana o'chirib turamiz. Oh, yes, главное olmos topdik. Olmos. Wow. Ye. Olmosimni berma, olmosim bu meni olmoscham. Hop. Mana buni yasab olamiz. Stop. Stop, bu kerak menga nima? 4 ta bo'ldi, 4 ta bo'ldi. Yaxshi, hozircha kiyim olamiz. Do'stlar, like bosib qo'yinglar. Yo, ikkinchi qismida уже olmos topdik. Yes, bu degani yaxshi degani. Do'stlar, bu eng omadli, umrimdagi eng omadli g'orim bo'ldi. Ko'rishinglar mumkin, mana easy turibdi. Hech qanaqa peaceful qilmaganman, easy turibdi. Shuning uchun bir tona like bosib qo'yinglar. Hech qanaqa cheatsiz olmos topdim. What the fuck? Stop, o'zimiz stop, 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 stop. Qachon pishib qoladi? 4 ta bo'lib pishgandan keyin videoni davom ettiraman. Do'stlar, lekin umrimda birinchi marta olmos topishim. Demayman-u, lekin albatta ancha ko'p topganman. Prosta bu videoga olib topdim-da, reaksiyam вообще bomba bo'ldi. Xo'p, mayli, nima yasaymiz endi? Mana bunaqa dum berar ekan, buni ham kiyib olamiz. Oh, ana yarashini qaranglar. Mana olmosim bor. Bu ham bor, lapis ham bor. What the fuck? Давай biz davom etamiz. Stop, stop, stop. Videoni previewsiga e'tibor bermaysizlar. Olmos bormi degan preview yasab qo'yibman, jinniga o'xshab hozir. Mayli, necha? Voy. Xo'p, endi nima beradi bu yoqqa? Biz nimadir yasab olishimiz kerak. Stop. Atak bor, mana bunaqa daraxt hamma yoqda ham topilavermaydi. Akakiya wood anchadan hamma yoqda ham topilavermaydi do'stlar. Уже kech ham bo'lib qolibdi, уже birinchi kun ekan bugun. Xo'p, bo'ldi, davay. Shorti ber bizga, shorti mana. Va endi nimam qoldi? Bitta. Почти full kiyindik do'stlar bizda даже. Olmos topib ham full kiyindik. What the fuck? 4 ta kerak, 4 ta, давай, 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 давай. O'zimga qoyil bor, mana shuncha narsa topaman deb o'ylamagandim. Voy, bile, olmos. Bitta preview uchun rasmga tushib olaylik, bitta preview uchun. Hozir mana. Bitta screen qo'yaylik. Ana zo'r chiqdi, davay. Endi bu do'stlar previewga ishlataman bu narsani. Bitta preview yasavdim o'xshamadi, endi boshidan yasayman do'stlar. Nima deysizlar? Bitta anaqa ham yasab olishim kerak ekanchimi? Nima deydi o'sha? Bo'ldi do'stlar, esa bo'ldik. Biza full kiyindik, almaz ham topdik. He he, bu degani вообще zo'r degani. Hop, endi biza nima qilamiz endi biza? Bo'ldi, stop jigar. Bo'ldi. Bu oltin bor aytgancha bizga oltin ham berib qo'ysa yaxshi bo'lardi. To'xtang, stop kelamiz. Xo'p, do'stlar, sizlar bilan men Mustafa Minecraft bo'ldim. Bugungi videoda biz sizlar bilan olmos topdik. Hozir yana screen qilib olaylik. Yaxshi. Do'stlar, bo'ldi, screen qildim. Hammaga xayr, sizlar bilan men Mustafa Minecraft bo'ldim. Ikkinchi kanalimning ссылка si описание da bo'ladi. Uy, uy, shuncha narsa topib tashamiz. Hammaga xayr. Ey, stop qilib olaylik. Ikkinchi kun olg'a. Olg'a ikkinchi kun. Hammaga xayr.